На нашей сцене мы встречаем Масу и Асылвейна! Shart emas, isbotlashim shart emas hech narsani. Shart emas, isbotlashim shart emas hech narsani. Shart emas, shart emas. Asadbek Xorazm. Asilbek Gujgen. Nechik, nechik? Berdimi? Berdi, o'zi beradi. Nima berdi? Sendvich beradi-da. Bir soatlik yo'lgami? Ha? Xuroson bilan sen Xurosonni ichiga nima ber, sir solib berdimi, shunaqa qilib. Ko'p. Yo'q, qaytishga ham oldim, bilasiz? Ha, ertaga. U ham qaytish ertalabga. Tez yaxshi-da, hozir mashinada yurasizmi? To'g'ri. Sekin yurganligim sababli baribir 22 disklar. Og'irmizda hozir to'rtta odamga, ha, seziladi. Жестко bo'libdilar. Yo'lga chiqdilaringmi, aka? Bizni anaqadan, vokzaldan o'tyapmiz. А, все, классно. Потому что матч уже заканчивается, у нас сейчас выступление, я тоже еду в течение 8 минут. У нас получается это от стороны аудитории фотка. У нас здесь вот место были, где игроки выступали или играли игроки. Там скинули в курсе, да? Все готовили, скидывали. А, громкость микрофона как? Mic check. Не так уж громко, да, чтобы? Как удобно вам. Mic check. Короче, этому надо звуковую сказать, чтобы голос не так превышал. Там же все равно плюс будет. У нас же не клуб здесь. Или надо Но вы вживую? можете в любой момент выключить, в любой момент включить микрофон. А, нет такого нет. Под плюс все поют, так что все нормально. Мероприятие. На русском. На русском? На русском по большей части. А на Аудитория узбекском говорят что-то вообще? Да, говорят. На узбекском там ведущий что-то говорит или Конечно. нет? Только на Ведущий. русском. Да, дублирует на узбекском. А, аналитика у нас на узбекском. назад, команда назад. Сейчас ссылка есть? Сердца будут зажигать просто невероятные, энергетичные, харизматичные. Пишите в комментариях названия наших артистов. Ну а под ваши огонечки на нашей сцене мы встречаем Масу и Асылвейна! Kechalar oqadi, tunlar uyqusiz o'tadi. Ikkita narsadir orqada, xohlaganini qiladi, yeah. Koinot yonadi, mashinamdir sirpanadi. Tungi hayotdir tortadi, lekin nishondir soqadi, yeah. Az aka, здесь фоткаемся. Barcha hozir aytadigan gaplarimizni aslida shundan olib aytyapmiz. Qanaqa pozitsion o'yinlarni ko'rsatishdi va bu qanday o'zgarishlar bo'lishi mumkin, shu haqida. Endi bugun keladigan bo'lsak. Все, я его теперь. Balki man ham tusharman. Sizlarga rahmat. Eshon, Eshon. Bosh ustiga ekansiz. Siz ham bitta nimadir deb olasiz. Nima yana? Asilbay официальный kanaliga подписаться qilib. Master отписка qilsalaring bo'ladi. Masak ijoddan ketyapti. Ijoddan ketyapti. Biznes ko'rib ketdi. Hamma ishtirokchilarga rahmat deganda. Asli nima deysiz? Agar sizlarga ham shunaqa live videolar yoqqan bo'lsa, albatta komment qoldiringlar, bo'lishinglar. Agar реально bu narsa tortib ketsa, siz uchun максимально ko'proq qilishga harakat qilamiz. To'g'rimi, Asli? To'g'ri, masalan, yomon narsa chiqmaydi. O'sha uchun 100%ga. Agar turda ikkinchi qismini ko'rishmoqchi O, bo'lsalaring, kommentlarga rostdan ham, komment. rostdan ham, Qaysi shaharlar, qaysi shaharlar? Shunaqa, shunaqa. Qaranglar. Tur xohlayotgan bo'lsanglar, yana O'zbekiston bo'ylab albatta shaharlarni yozinglar pastga. Biza bitta hisob kitobimizni olaylik, chunki o'tgan safar Aziz aka so'rashuvdi bizadan, nimaga qayergadir bormadinglar, masalan, Qarshiga nimaga bormadinglar deb, chunki biza hammadan so'rayotganda Qarshini juda kam odam yozuvdi, o'shaning uchun eng ko'p odamlar qayerda yozgan bo'lsak, o'shalarni tanlab chiquvdik. O'shaning uchun qaysi shaharga borishimizni Aktiv bo'lasiz. Bu safar tur bomba bo'lasiz. Bomba, Eng zo'ri ulovda. bo'ladi, eng zo'ri bo'ladi. Nella, nella, nelladi? Ayt menga, shu pul nelladi? Kimlarda, ayt, nelladi? Harakat et, kuch bormi belladi? Nella, nella, nelladi? Ayt menga, shu baxt nelladi? Sog' bo'lsa pul yomon. Ha, прямой ketyapti. Прямой ketyapti. Qani? Asl? Mana Asl.